bizar sizlar bilan bir necha dars oldin styles ya'ni stillar haqida gaplashib o'tgandik bugungi darsda bo'lsa CSS, ya'ni HTML da stillar berishni yana bir marta ko'rib o'tamiz bu darsimiz ikki qismdan tashkil topadi birinchi qismda CSS berishning ikkita usulini ko'rib chiqamiz va ikkinchi qismda bo'lsa uchinchi usulni qarab o'tamiz bugungi dars rejasi ikki qismdan tashkil topadi bundan no, no. oldin aytganimdek stil berishning ikkita usulini ko'rib o'tamiz bugun shu usullarni ya'ni satrli stillar boshqacha qilib aytganda inline styles deyiladi va ichki stillar ya'ni internal styleslarni ko'rib o'tamiz va yana bitta yangi tag, style tagini ko'rib chiqamiz hop inline styles bu yana satrli stillar deyiladi buni biza bir necha dars oldin ko'rib chiqdik ya'ni mana hozir e, ko'ryotgan rasminglarda o'sha biza yozgan kodni ko'rishinglar mumkin ya'ni elementni o'ziga style atributidan foydalanib bilamizki bu atribut elementga ya'ni tagga beriladigan maxsus nom hisoblanadi va o'sha chap tarafda atribut nomi bizada hozir bu style o'ng tarafda bo'lsa atribut qiymatini berib ketamiz va bizada bu qiymat css property deyiladi ya'ni ss xossalari hisoblanadi birinchi rasmda biz opacity, ya'ni bu elementni ch on elementini qanaqa qanchalik ko'rinishini ko'rsatayotgan bo'lsak 0 degani bu 0% ko'rinadi ya'ni umuman element ko'rinmaydi ikkinchi P paragrafini ko'radigan bo'lsak bunda color red ya'ni qizil rangdagi paragraf text align center ya'ni o'rtada joylashgan text va font weight bold, ya'ni paragrafimizga qalin ko'rinish berdik endi kelinglar xuddi shu narsani kodda yana bitta ko'rib chiqamiz va inliyne styesni yaxshiroq tushunib olamiz mana sizlar kodni ko'rishingiz mumkin demak badiiy qismga qaraydigan bo'lsak h1 tag, ya'ni katta razmerdagi tekst undan tashqari 3 ta paragrafimiz bor ya'ni 3 ta p elementimiz yordamida 3 ta paragraf yaratdik endi buni brauzerda ko'radigan bo'lsak mana brauzerda ko'ryapmiz bizda o'sha aytganimizdek h 1 tag va 3 ta paragraf turibdi endi kelinglar shu 3 ta paragrafni hammasini qizil rangda va ularni qalin ko'rinishga keltiramiz kodga -kod o'tamiz va biladiganimizdek bu satrli inline stay yordamida qilamiz bunga color red font weight bold. bo'ldi endi buni man har bitta paragrafimga ko'chirib berib chiqaman va endi brauzerga o'tib qayta yuklaydigan bo'lsam mana biza o'zimizga kerakli bo'lgan natijani ol oldik bizada qizil rangda hammasi qalin ko'rinishdagi paragraf bo'ldi endi biza ozgina vaqtdan keyin buni qizil emas ko'k qilishni xohlab qoldik nima qilamiz kodga o'tamiz uchta joyda yana hammasini o'zgartirib chiqamiz o'zgartirdik blue bu ko'k rang beradi mana ko'k rangga o'tdi endi agar bizda bir 50 ta paragraf bo'lsa 50 ta joyi o'zgartirishimiz kerak ya'ni 50 ta joyiga o'zgartirish qilib chiqishimiz kerak va bu narsa juda bir nima deydi noqulay shuning uchun biz endi satrli inline stylesdan ichki ter styesga o'tamiz va internal styles yordamida biz elementlarimizga stillar berishni boshlaymiz buni qanaqa berishni hozir ko'rib o'tamiz demak mana internal styles ko'rinishi quyidagicha Biz style tagini ichida qaysi teglarga qanaqa stillar berishini ko'rsatib o'tamiz masalan biza bu yoqda h one tagiga ya'ni bizani veb saytimizdagi hamma h one tegga opacity nol ya'ni nol foizli ko'rinish beryapmiz undan tashqari hamma pi tagiga uchta color red texiline center font weight fontebolt uchta css xossalarini ko'rsatib o'tyapmiz ahamiyat beringlar bu bi yerda biz tegni nomini to'liq yozmayapmiz faqatgina shu tegni o'sha ikkita te qovusdan tashqari o'rtasida nima bo'lsa o'shani yozyapmiz ya'ni o'zingizlar bilasizlar p ni qanaqa yozardik biz? ochuvchi qovus, p yopuvchi qovus qilib yozardik bu bi yerda bo'lsa shu qovuslarni tashlab faqatgina p ni o'zini yozyapmiz ya'ni tig nomini o'zi hech qanaqa qovuslardan tashqari endi buni biz amalda ko'rib yanada yaxshiroq tushunib olamiz mana biza boyagi kodga qaytib keldik endi biza bildik boyagi kodni kamchiligi bu agar biza kichkina o'zgartirish qiladigan bo'lsak ham hamma joyda o'zgartirib chiqishimizga to'g'ri kelardi endi biza bu narsani ko'proq nima deydi эффективный qilish uchun style tagidan foydalanamiz style tagi har doim o'zi head qismini ichida yoziladi ya'ni uni titledan keyin yozishinglar mumkin undan oldin man boya bergan hamma staylelarni o'chirib tashlamoqchiman kelinglar buni birga o'chirib tashlaymiz o'chirdik bu ham o'chdi bu ham o'chdi va oxirgisi ham o'chirdik yukladik qayta qilsak mana oddiy ko'rinishga keldi endi boya aytganimdek hed qismida style tagini yozamiz style tagini ichida biza tanlamoqchi bo'lgan tegimizni beramiz bular yana selektorlar deb nomlanadi endi uni nima deydi CSS kursida de, chuqurroq to'liqroq ko'rib o'tamiz Selector nomini yozamiz hozirda biz select degani bu tanlash o'zi Biz tag nomi bo'yicha tanlamoqchimiz ya'ni tanlash har xil usullari bor klasslar bor idlar bor endi ularni o'zining darsi bo'ladi o'zining darsida de, qanaqa qilib ishlatishni ko'rib o'tamiz hozircha biz tag nomi bilan tanlaymiz P deb yozaman va uni ichiga men qanaqa stil bermoqchiligimni aytib o'tishim kerak ya'ni bu CSS property css xossasini ko'rsatishim kerak kelinglar color blue va font weight bold boltni ko'rsatdim buni saqlaymiz va brauzerga o'tib qaytauyi mana ko'rishinglar mumkin boyagi effektni buyoqda ko'rib turibmiz mana hozir biza veb saytimizdagi hamma p elementlarga hamma p elementlarga stil beryapmiz ya'ni bu stil color blue ko'k rang va font weight bold. ya'ni qalin ko'rinishga olib kelyapmiz boyayam aytib o'tdim bu yoqda faqatgina tegini nomini yozasizlar ya'ni agar sizlar qovus bilan yozadigan bo'lsanglar bu mana buni saqlab o'tadigan bo'sa ishlamaydi shunga mana o'zi ves kodni o'zi ham xatoligini ko'rsatib turibdi tur, tur, o'shaning uchun faqatgina tagigi o'zini yozasizlar endi faraz qilinglar yana boyagidek bu blue emas endi masalan boshqa rang yashil rangga o'tkazmoqchisizlar agar sizlarda elitami yuzta paragraf bo'ladimi farqi yo'q bitta joyi o'zidan shuni green qilib qo'ysanglar mana hammasi yashilga o'tdi demak bu yoqda biza ko'rsatayotgan stillarmiz veb saytimizdagi hamma teglarga ta'sir qilar ekan endi yana bitta stil qo'shishimiz mumkin te en hammasini o'rtada joylashgan qilish uchun at yuklaymiz mana hammasi o'rtaga joylashdi işte. mana ko'rishinglar mumkin style tegi juda bir bizaga katta yordam beradi har bitta elementga qaytariladigan stillarni yozib chiqmasdan bitta joyda berib bitta joyda ko'rsatib o'sha xohlagan natijaga erishishimiz mumkin undan tashqari yana boshqa stilnar ham ko'rsatib ketishimiz mumkin masalan bizda yana h one tegi bor ahamiyat beringlar mana h 1 deb yozdim hech qanaqa hovuslari yo'q faqatgina h oneni o'zi ya'ni ichida nima bo'lsa o'shani yozdim va bu yoqda color red deb berayli ya'ni h 1 ni qizil rangda qilamiz buyoqqa qayta yuklasak mana ko'rishinglar mumkin h 1 ham qizil rangga kirdi Men o'ylayman sizlarga bu tushunarli bo'ldi Internal styles, ya'ni ichki stillar nimaga kerakligini inline styles agar biz har bitta elementni o'ziga berib chiqsak bu nima desa bo'ladi juda bir noqulay bo'lishi mumkin ya'ni bitta narsani o'zgartirish uchun keyin har bitta elementni ichidan o'zgartirib chiqish kerak lekin agar sizlar internal ya'ni ichki stillardan foydalansanglar ya'ni internal deganda ya'ni bu ichki style tagidan foydalansanglar bu narsa ancha oson o'zinlarga ham ancha qulay bo'ladi bugungi o'tmoqchi bo'lgan narsam shu edi biza shu internal ham ko'rib chiqdik bular ya'ni o'sha veb saytimizda elementlarni bitta joyini o'zidan qanaqa qilib stil berishni ko'rdik keyingi darsda bo'lsa styleslarni ko'rib o'tamiz Inline bilan internal styles farqini ko'rdik ya'ni satrli stillar bu o'sha elementni o'ziga beradiganimizdan kamchiligi bor chunki bitta joydan o'zgartirsa hammasini o'zgartirib chiqishimizga to'g'ri keladi internal styles shu muammoga yechim berdi endi external styles bor. yana bitta muammo bor u muammoni keyingi darsda ko'ramiz va external styles xuddi shu muammoni qanaqa yechib berishini ko'rib o'tamiz